Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bright O'zbekiston xalqaro loyihasi e'tiboringiz markazida. 6-13 oktyabr kunlari O'zbekiston ilk bor dzyudo bo'yicha kattalar o'rtasidagi jahon chempionatiga mezbonlik qilmoqda. Bugun 9 oktyabr kuni Toshkentdagi Humo Arena saroyida mazkur jahon chempionatining ochilish marosimi bo'lib o'tmoqda. O'zbekiston bugungi kunda albatta bir qator yo'nalishlarda bo'lgani kabi nafaqat iqtisodiy, balki madaniyat, sport va jismoniy tarbiya yo'nalishlarini ham targ'ib qilib kelayotgan bu yo'nalishlarda islohot olib borayotgan mamlakat hisoblanadi. Ushbu judo bo'yicha jahon chempionati tashkil qilinishi arafasida birinchi bor tarixda xalqaro federatsiya tomonidan tashkil qilingan judo iqtisodiy forumiga ham mezbonlik qildi. Va bu yerda nafaqat sport bo'yicha mutaxassislar, balki iqtisodiy soha vakillari, yetakchilar ham ishtirok etdilar. Ushbu tadbirimizning eng asosiy xitobi, butun dunyoga qiladigan xitobi mana shu buyuk davlatni, buyuk mamlakatni targ'ib qilish va butun dunyoda tinchlik, do'stlikni va hamjihatlikni targ'ib qilishdan iborat. Katta rahmat. Friendship in the world. Thank you very much. Shu kunlarda poytaxtimizdagi muhtasham Humo Arena majmuası 80'dan ortak mamlakattan kelgan 600 nafarga yakın eng kuchli dzyudochilarning chempionlik uchun kurashiga mezbonlik qilmoqda. Bu kabi yirik sport musobaqalarining O'zbekistonda o'tayotgani Toshkentning tinchlik va do'stlik rishtalari tutashgan dunyo sporti poytaxtiga aylanib borayotganidan dalolatdir. Hurmatli dzyudo oilasi vakillari, qadrli muxlislar, barchangizni mamlakatimizda o'tayotgan katta dzyudo bayrami bilan yana bir bor tabriklab, dzyudo bo'yicha jahon chempionatini ochiq deb e'lon qilaman.